Prezident topshirig'i bilan tuzilgan ishchi guruh hududlarda ta'lim sifatini oshirish bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar samaradorligini o'rganmoqda. Hozirgi lavhamiz ishchi guruhning Samarqand viloyatidagi ta'lim muassasalarida o'tkazgan o'rganishlari haqida. Oxirgi yillarda oliy ta'lim muassasalarining ta'lim sifatini ta'minlashdagi mustaqilligi oshirilmoqda va ta'lim fan ishlab chiqarish integratsiyasi orqali ilmiy tadqiqot natijalarini rivojlantirishga keng imkoniyatlar yaratilmoqda. Samarqanddagi oliy ta'lim muassasalari bu imkoniyatlardan samarali foydalanyapti. Xususan ilmiy tadqiqot natijalarini tijoratlashtirishdan 74.29 milliard so'm mablag' ishlab topilgan. Shundan qariyb 28 milliard so'm soha buyurtmalari, 7 milliard 600 million so'mdan ortig'i davlat grantlari, 38 milliard so'mdan ziyodi xorijiy grantlar hissasiga to'g'ri keladi. E'tiborli jihati oliygohlar hududning rivoji uchun ham o'z hissasini qo'shib kelmoqda va hududdagi ijtimoiy-iqtisodiy transformatsiyalarning poydevoriga aylanmoqda. Ish beruvchilar bilan samarali hamkorlik yo'lga qo'yilib, korxonalarda 23 ta kafedra filiallari tashkil etilgan va ularda 24 ta jami qiymati 980 million so'mlik soha buyurtmalari bajarilgan. Yanada kattaroq yutuqlarga erishishni xohlar ekan viloyat ta'lim tizimida mavjud muammolarni ham ro'y-rost ko'rsatib o'tish va ularni bartaraf etish zarur. Ishchi guruh tomonidan o'rganilganda viloyat oliy ta'lim muassasalari o'z salohiyatidan samarali foydalanmayotgani aniqlandi. Oliy ta'lim muassasalari mehnat bozori talablari va ish beruvchilari haqida yetarli ma'lumotga ega emas. Afsuski, hanuzgacha oliy ta'lim muassasalari talabalarni bitirguncha auditoriyada saqlab turishni o'zining asosiy vazifasi deya tushunmoqda. Misol uchun Samarqand iqtisodiyot servis mutaxassislik kafedra mudirlari tomonidan zamonaviy va talab yuqori bo'lgan ta'lim yo'nalishlari hamda mutaxassisliklar bo'yicha asosli takliflar ishlab chiqilmagan. Samarqand Davlat Arxitektura va Qurilish institutidamiz. Institut bosh binosi zamonaviy qilib ta'mirlangan. O'quv tarbiya jarayonida tartib to'liq nazoratga olingan deb bo'lmaydi. Dars boshlanganiga 10 daqiqa bo'lgan, ammo yo'lakda talabalar gavjum. Buning sababi bilan qiziqdik. Ma'lum bo'lishicha, dars jadvalida mazkur guruh uchun ajratilgan auditoriya band ekan, ya'ni bitta xona bir vaqtda ikkita guruhga berilgan. Shu payt degan o'rinbosari paydo bo'lib, bu muammoni hal qilishi ushbu talabalar uchun boshqa xona topib berishini aytdi. Talabalar yo'lak bo'ylab yurib borar ekan, biz ham xona topilar degan niyatda ularning ortidan kuzatib bordik. Lekin umidimiz chippakka chiqdi. Talabalar zinadan tushib, to'g'ri ko'cha tomon yo'l olishdi. Biz institut prorektoridan mazkur masala bo'yicha izoh oldik. Shu jarayonda haqiqatan ham aniq bo'lib qoldiki, bitta guruhimizda stikovka deb aytiladi bu narsa, o'sha narsa aniqlandi. Grafikni yana ham quturoq ishlashimiz kerakligini ko'rib qoldik. O'rganishlar davomida Samarqand Davlat Chet tillari instituti, Samarqand Davlat Arxitektura qurilish instituti, Samarqand veterinariya meditsinasi instituti, Toshkent axborot texnologiyalari universiteti Samarqand viloyati filiali talabalaridan semestr va o'quv yili davomida qancha kredit to'plashi kerakligi so'ralganda tayinli javob bera olishmadi. Oliy ta'lim muassasalarida professor o'qituvchilar va talabalar hanuzgacha kredit modul tizimi mohiyatini tushunib yetmagan. Ayrim yo'nalishlarda talabalarga fanlarni tanlash imkoniyati yaratilmagan. Fanlar va pedagoglarni tanlash mexanizmi ham ishlab chiqilmagan. Oliy ta'lim muassasalarida ishlab chiqarishdan jalb etilgan amaliyotchi o'qituvchilar ulushi kamligicha qolmoqda. Samarqand Davlat Universitetida 50 nafar, Samarqand Davlat Tibbiyot Institutida 52 nafar, Samarqand Davlat Arxitektura Qurilish Institutida 11 nafar, Samarqand Davlat Chet tillari Institutida 22 nafar, Samarqand Iqtisodiyot Servis Institutida 14 nafar, Samarqand Veterinariya Meditsinasi Institutida 25 nafar, Toshkent Davlat Agrar Universiteti Samarqand viloyati filiali va Toshkent Davlat Iqtisodiyot Universiteti Samarqand viloyati filialida esa bor yo'g'i 5 nafardan amaliyotchi o'qituvchilar o'quv jarayoniga jalb etilgan. Bu esa o'quv jarayonini real ishlab chiqarish bilan bog'lash imkoniyatlarini cheklamoqda. Talabalarda amaliy ko'nikmalarni shakllantirish va ilmiy tadqiqot faoliyati bilan shug'ullanish uchun kerak bo'lgan moddiy texnik baza yetarli darajada shakllantirilmagan. Oliy ta'lim muassasalarida ba'zi professor o'qituvchilar ularning pedagogik salohiyati va kasbiy mahorati talab darajasida emasligi talabalarning haqli e'tiroziga sabab bo'lmoqda. Samarqand Davlat Chet tillari institutida atigi 139 nafar o'qituvchida xorijiy tilni bilish bo'yicha talab qilingan sertifikat mavjud. Chet tillari institutida ahvol bunday bo'lsa, boshqa institutlardan nimani ham talab qilish mumkin?
Oliy ta'lim muassasalarida talabalar professor o'qituvchilarni baholash jarayoniga jalb etilmaganligi, aksariyat hollarda ularning fikri inobatga olinmasligini ta'kidlashmoqda. Bizga malakali o'qituvchilar dars o'tishsin deb talab qilishyapti. Lekin ularni eshitadigan dekan, kafedra mudiri, tutor yo'q. Samarqand Davlat Universitetini 2030-yilgacha dunyodagi eng kuchli 500 ta universitet qatoriga kiritish strategik maqsad etib belgilangan. Universitet ham aynan bu yondashuvni tanlab, o'z salohiyati va imkoniyatlarini rivojlantirishga harakat qilyapti. Universitetda so'nggi 3 yilda 6 ta ilmiy laboratoriya tashkil etilgan. Agrobiotexnologiyalar transferi laboratoriyasini tashkil qilish ishlari olib borilmoqda. Samarqand Davlat Universitetining biologiya fakulteti huzurida tashkil etilgan Vivariga Yaponiya, Germaniya, Xitoy kabi rivojlangan mamlakatlarda ishlab chiqarilgan laboratoriya apparatlari, asbob-uskunalar, jihozlar keltirildi. Tayanch doktorantlar, magistr va mustaqil tadqiqotchilar qishloq xo'jaligi sohalari bo'yicha o'zlarining ilmiy tadqiqot ishlarini olib borishmoqda. Shuningdek, bu yerda ilmiy izlanishlarni samarali olib borish maqsadida issiqxona ham tashkil etilgan. Bu yerda 250 dan ortiq tur o'simliklarimiz mavjud. 15 ming tadan ziyod tuva gullar bor. Aranjereyamiz nafaqat gulxona sanaladi. Bu yerda o'sha talabalarimiz ilmiy ishlarni, diplom ishlarini mana shu yerda o'tkazishadi. Bir tajriba uchastkasi sanaladi. Samarqand Davlat Universitetida Finlandiya metodikasi asosida pedagog kadrlar tayyorlash yo'lga qo'yildi va universitet qoshida O'zbekiston-Finlandiya pedagogika instituti tashkil etilgan. O'zbekiston-Finlandiya instituti kelajakdagi pedagoglar tayyorlash bo'yicha respublikadagi eng innovatsion va yetakchi flagman oliygohga aylanishi maqsad qilingan. Biroq bu borada bugungi kunga qadar amalga oshirilgan ishlarni qoniqarli deb bo'lmaydi. Ishchi guruh o'rganishlar davomida institut rahbariyati va professor o'qituvchilar bilan kelgusi rejalar muhokama qildi. Xususan xorijdan tajribali mutaxassislarni ko'proq jalb qilish, professor o'qituvchilar va talabalarga chet tillarini o'rgatgan holda, ularni Finlandiyaga o'qishga va malaka oshirishga yuborish orqali akademik almashuvni yo'lga qo'yish kabi vazifalar belgilandi. Bundan tashqari 4+2 shaklda pedagogik oliy ta'limni tashkil qilish bo'yicha ishlarni yo'lga qo'yish, Finlandiya tajribasiga asosan institutga yaqin atrofdagi bog'cha va maktablarni doimiy biriktirgan holda klaster ko'rinishida ta'limni tashkil etish bo'yicha aniq rejalar belgilab olindi. Viloyatda mahalliy byudjet mablag'lari hisobidan 490 ta maktabda ta'lim sharoitlarini yaxshilash, xususan 10 milliard 818 million so'm mablag' evaziga 42 ta ixtisoslashtirilgan maktablar o'quv jihozlari bilan ta'minlangan. 67 ta maktablar uchun 16 turdagi musiqa cholg'u asboblarini xarid qilishga 1 milliard 849 million so'm mablag' ajratilgan. Shuningdek, 102 ta maktablarga iqtidorli rahbarlar tayinlanib, direktor lavozimi vakant bo'lgan maktablar soni 149 tadan 47 taga kamayishga erishilgan. Ta'lim sifati hamda o'qituvchilarning kasbiy mahoratini oshirish va metodik qo'llab-quvvatlash maqsadida Samarqand Davlat Universiteti, O'zbekiston-Finlandiya pedagogika instituti tomonidan maktablardan 543 nafar malakali o'qituvchilarni jalb qilgan holda 9 ta fan bo'yicha mobil metodik guruhlari tashkil etilib, o'qituvchilarning bilim va malakasini oshirish reja qilingan. Tahlillarga ko'ra, pedagoglarni qayta tayyorlash va malakasini oshirish hududiy markazi tomonidan amalga oshirilayotgan ishlarning natijadorligi yetarli emas. Markazning 70 nafar professor o'qituvchilari faoliyatini KPI asosida baholashda, ularning maktablarga metodik yordam ko'rsatishi samaradorligini inobatga olish tizimini ishlab chiqish kerak. Pedagoglarning malakasini oshirish borasida viloyatda ancha muammolar to'planib qolgan. Sababi markazning o'zida qator muammolar mavjud. Axborot texnologiyalaridan foydalanish darajasi yetarli emas. Bizda hozir oldin bir oylik edi-ku, buni oldin kursimiz. Hozir bir haftalik bo'lgani uchun kurslar ko'paygan. Bizda xonalar, kamtarxonalar yetishmasligi sababli shu bitta yo'nida 25 tadan kamtar tashkil qilganmiz. O'shaning uchun guruhlar bo'lmasdan. Auditoriyalar boshqa joylarda auditoriyalar bo'sh-ku. Yo'q, kamtarxona yo'q-da. Bugungi kunda viloyat maktablarida o'qituvchilarga bo'lgan qo'shimcha ehtiyoj 203 tani tashkil etadi. Pedagog kadrlarga bo'lgan ehtiyojning asosiy qismi ingliz tili va adabiyoti, rus tili va adabiyoti, boshlang'ich ta'lim, matematika hamda ona tili va adabiyoti fani o'qituvchilari tashkil etadi. Tuman, shahar xalq ta'limi bo'limlarining metodistlari tomonidan o'qituvchilarga uslubiy yordam ko'rsatish ishlari samarali tashkil etilmayapti. Metodistlar tomonidan o'qituvchilarga manzilli metodik yordam
yordam berilmayapti. Ayniqsa amaliy mashg'ulotlar o'tkaziladigan fizika, kimyo fani o'qituvchilari uslubiy yordamga muhtoj. Xususan ko'pchilik o'qituvchilar laboratoriya mashg'ulotlarini to'g'ri tashkil etmayapti. Ayrim o'qituvchilar va laborantlarning o'zlari amaliy mashg'ulotlarni tashkil etish ko'nikmalariga ega emas. Ta'limni boshqarish organlari tomonidan o'qituvchilarning darsliklar bilan ta'minlanish holati bo'yicha hisobotlar noto'g'ri yuritilgan. Milliy reytingning natijalariga ko'ra, maktab moddiy texnika bazasini mustahkamlash va o'quv tarbiyaviy muhitini qo'llab-quvvatlash uchun tuman shahar hokimliklari tomonidan respublika bo'yicha bir nafar o'qituvchiga o'rtacha 30203 so'm ajratilgan bo'lsa, bu ko'rsatkich Samarqand viloyatida 9260 so'mni tashkil etgan. Samarqand shahrida joylashgan yoshlar markazida ishchi guruhning o'rganishlari yakunlari bo'yicha ta'lim muassasalari mas'ullari ishtirokida yig'ilish o'tkazildi. Unda erishilgan yutuqlar e'tirof etilishi bilan birga aniqlangan muammolar ham atroflicha muhokama qilindi. Ularning yechimi bo'yicha takliflar eshitilib, ta'lim tizimida mavjud kamchiliklarni bartaraf qilish ertangi kunimizning qanday bo'lishida hal qiluvchi ahamiyatga ega ekanligi ta'kidlandi. Tadbir davomida mas'ullarga tegishli topshiriqlar berildi.